Assalomu alaykum hammaga. Hop, biz o'sha mana kechagi videoda ko'rsatgandek 50 minglik evolution hisobda o'tdik va biz hozir express hisobni oldik. Mana ko'rib turibmiz express hisob va bundagi foydani biz 50% dan olishimiz mumkin bo'ladi. Bugun ikkinchi kun, kechagi qilingan savdoda men sizlarga ko'rsatmagan edim, video screen qilmadim. Bugundan video screen qilishni boshlayapman savdolarni. Hali bizda bozor ochilgani yo'q. Endi soat 7:30 bo'lyapti Amerika vaqti bo'yicha. Biz O'zbekiston soati bo'yicha soat bizdagi 7:30 da, ularda soat 9:30 bo'ladi. Bozor soat 7:30 da ochiladi. Hozir biz pre-marketdamiz. Va kichkina lotda savdo qilyapmiz hozir. Hop, mana bu kechagi savdo ko'rsataman sizlarga. Kecha $412 ishlandi mana. Ko'rib turibsiz. Bu yerda mana ochadigan bo'lsak, savdoimiz $412 ochilgan. Hop, bu yerda istirolar bor. Hop, hozir bo'lsa bizda mana o'tadigan bo'lsak savdoga, biz hozirda mana ko'rib turibmiz, mana bizda $150 atrofida foyda bo'lyapti. Xo'sh. Buni ochdim. Biz nuqtamiz, kirilgan nuqta take profit mana. Deyarli 1:2 nisbatda bo'lyapti hozir. Shortga kirilgan sababi 15 minutlik time frame ko'rsatadigan bo'lsam, hozirlarga 1 minut. o'n besh minutlik time frame'da bizda value gap nuqtamiz bor bu zonada va bu yerda undan oldingi bir necha kun oldingi yopilgan nuqtalar ham bor. Narxlar mana shu zonadan katta qarshilikka uchragan. Bu yerda value gap bor. Shu yuzdan men short pozitsiyaga kirdim. Eng kami narx muvozanat nuqtasiga kelishi kerak, chunki kechadan beri juda katta yurish bo'ldi. Hop, buni ko'ramiz. Bilan yana ozgina 50% ga qaytib berish kerak bo'ladi. Narx chegirma zonalariga qaytib turib ko'tarilsa ham undan keyin yana bozor tepaga harakatlanishi mumkin bo'ladi. Hozir buni aniqlash uchun oddiy Fibonacci tushamiz. Va oxirgi tortamiz mana. Narximiz bizni premium nuqtalarda yuribdi hozir. Eng kami kutilayotgan nuqtam meni o'zi narx tushish nuqtasi mana bu zona bo'lyapti. Muvozanat nuqtasi bizda mana 50% Fibonacci. Bu yergacha narx keladigan bo'lsa $1000 atrofida foyda bo'ladi, lekin men hozir unaqa juda uzoq kutishni olmayapman. Mana bu zonani kutyapman. Chunki hali bozor ochilgani yo'q. Bozor qaysi tomonga ochilishini bilmaymiz. Shu yuzdan hozir biz 1:2 nisbatda savdoga kirdik. Endi bozorni kutamiz. O'zi asosan mana bu sell side, buy side liquidity olib turib narximiz tushganda kattaroq agressiv savdoga kirishimiz mumkin bo'ladi. Hozir narximiz yana ko'tarishni boshladi. Xo'sh. Chunki bozor hali mana London sessiyasi, Osiyo sessiyasida, London sessiyasidan beri bozorimiz faqat buy trend davomida ketyapti. Unaqangi ko'p narximiz qulash bermadi. Deyarli kechadan beri xuddi shu holat. Narx faqatgina katta bosim bilan o'sishda kelyapti. Hozir endi bozor ochilish holatini ko'ramiz. Qaysi tomonga tarafkashlik umumiy kuni bo'yi bayda bo'lyapti. Long trade. Endi Amerika bozori ochilgandan keyin uni holatini ko'rib, unga qarab yana savdoda yangilaymiz. Bu endi bozor ochilishidan oldin pre-marketdagi birinchi savdoyimiz.
Bugungi kunga. Bugun 6-fevral. Hali soat 8da biz O'zbekiston bo'yicha soat 8da yangilik bor. U yangi unaqa juda kuchli yangilik emas, lekin baribir narxni nisbatan likvidatsiya bozoriga kirgizadi. U bozor ochilgandan keyin yarim soatdan keyin bo'ladi. Ungacha menimcha bozor ozgina o'ynab turib, o'sha 8:30dagi yangilikni o'tkazib olgandan keyin asosiy yo'nalishga tushib olsa kerak menimcha. Uni kutamiz yana. Hozir bu savdoni tugatganimizdan keyin unga yana yangilash qilib kiraman. Mana bu holatni ko'rayotgan bo'lsak, ichki sell liquidity bor mana. Transaction narx harakatida ichki sell liquidity bo'lyapti. Hozir bu narximiz juda chiroyli qaytish bilan kelyapti. Yana ham pastroqda yopilayotgan bo'lsa, katta ehtimol bilan sell side tracking qiladi va mana bu ikkinchi pastdagi klonlashtirish qilamiz va mana bu zonadagi mana ko'rib turibmiz. Mana bu pastki soat qachdagan? Ertalabki soat mana Amerika bozori bo'yicha ertalabki soat mana 5:32da tushgan narx zonasiga katta ehtimol bilan keladi bu narximiz. Chunki ko'tarilishdan oldin ham bozor chegirmaga tushib berish kerak. Mana juda chiroyli hozir yopildi. Endi ko'ramiz. Yana ozgina kuzatib turamiz. Hozir 170 dollar atrofida foyda turibmiz. Hop, yaxshi. Yana endi menimcha mana bu zonalarga katta ehtimol bilan kelishi kutilyapti. Hozir 200 dollar atrofiga tushgandan keyin men narxni bezubitga olaman. Hozir misol uchun mana bu zonadan pasaytirib bu yillarga qo'yishimiz mumkin. Narxni ozgina qisqartirib 76 dollar risk qildik va bizda hozir 200 dollardan oshiq foyda turibmiz. Kutamiz. Narximiz juda ham chiroyli yuryapti. Katta likvidatsiya bilan ko'rib turibmiz. Bu yerda mana order blok hosil qildi. Mana bu narx. Mana bu holatdan oladigan bo'lsak, mana bizda mana bu yerda misol uchun mana bu zonada bizda OBC bor. Plus emas, nisbatan minusi bizda turibdi. Negativ order blogi bo'lgan. Bu degani negativ order blok degani. Yana tezroq qo'yishim kerak. Shu zonadan misol uchun narximiz qarshilikka uchrab turib, katta ehtimol bilan yana tushishda davom ettiradi. Men ishlash strategiyam asosan savdo usulim ICT. Kichkina risk bilan uzoqroq nimalarni kutish. Asosan ICT algoritm yetkazib berish algoritmi bu juda ham mantiqqa asoslangan savdo strategiyasi deb o'ylayman. Chunki o'zim 2021-yildan beri forex bozorida ishladim. 3-4 yil orada savdo foyda ziyon bo'lasiz. Birda yaxshigina daromadga chiqa olmaysiz. Sabablari nima bo'ladi? Sabablari to'g'ri. Forex bozori tartibga solinmagan bozor birinchidan va ikkinchidan misol uchun bu oddiy klassik modellar va shunga o'xshash nimalar oddiy indikator asosida ko'p savdo qilardim va savdolarimiz 50-50 bo'lardi ko'proq. Bir ziyon, bir foyda, bir ziyon. Misol uchun nima deyiladi? Tushuntiradigan bo'lsam, doimiy bir xilda misol foyda bilan doimiy yura olmaysiz. Uzoq muddatda doimiy bir xilda foyda bo'lmaydi. Ziyon foyda oralig'ida yuradi. Undan keyin izlanib o'rganib shu ICT strategiyasi bilan o'rgangandan keyin savdolarim ancha o'ziga tushdi va bozorni tanlashni ham bilish kerak ekan. Tartibga solingan bozorlarda savdo qilishni boshlasangiz, bu yerda bu aksiya yig'indisidan shakllangan bo'ladi. Indeks, fyucherslari, aksiyalar ham bor bu yerda va bu yerda analiz qiladigan bo'lsangiz ham bemalol analizlar ham yaxshi yuradi. Keyin misol oddiy shamchiroqni bilib turib, tushunib turib, qaysi mohiyatda ishlatilishni biladigan bo'lsangiz, bozor unaqa sizga juda katta qiyinchilik tug'dirmaydi.
ko'rib turibmiz. Mana negativ order blok nuqtamizdan, zonamizdan narximiz qarshilikka uchrab turib tushishni boshlayapti. Xuddi mana shu zona. Hop, bozor juda chiroyli yuryapti. ICT algoritmi bu nima degan bo'lsa, qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, bu ICT algoritmlari qanday bo'ladi? Nima sababdan narx yuqoriga va pastga ketyapti? Katta nimalar bilan, katta o ehtimollik nimasi bu likvidliklari bor. Likvidlik nima deyiladigan bo'lsa, hozir bir og'iz gap bilan tushuntirish qiyin, chunki bu ICTda deyarli 1,5 yil davomida o'rgandim. Hozir ham o'rganib kelyapman. Lekin ancha misol uchun savdolarimda foydasi, samarasi juda yuqori bo'ldi. Mantiqqa asoslangan algoritm yetkazib berish narx harakati deb o'zbekchaga tarjima qilsam bo'laveradi. Shunaqa holat. Nima sababdan bay yuradi bu zonada, nima sababdan sell? Bu katta brokerlar, market makerlarning mantiq narx yetkazib berish mantig'ini o'rgansangiz bo'ladi degan nimani ham olishingiz mumkin. Oddiy ko'rko'ralar ikkita liniyani chizib turib, u liniyadan kelib, sizni liniyangizdan tegib turib narx qaytadi, unaqa degan narsa bo'lmaydi bu yerda. Sizni liniyangiz hech narsani rol o'ynamaydi. Bular hammasi yetkazib berish algoritmlari asosida robotlashgan bo'ladi. O'shalar robotlashgan kodlar asosida yuradi narx. Lekin u kodlarni ham inson tomonidan yozadi. O'shaning uchun ham bu ko'proq yetkazib berish mantig'i, mantiq algoritmi mantiqni o'rgansangiz, yana ham yaxshiroq bo'ladi. Yetkazib berish mantig'i likvidatsiyasi. Narx harakat mantig'i deb tarjima qilsak ham bo'laveradi. Bozor juda chiroyli harakatlanyapti pastga qarab. Hop. Soat millarimiz bizda 5:40 bo'ldi. Yani narx ozgina pastga tushganidan keyin bir lotini yopaman, bir lotida bezubitga qo'yamiz. Bu yog'ini uzoqroq kutamiz. Deylik, hozircha mana bu stop lossni pastga surdim. $29 surib qo'ydim hozir profitga. Kutamiz endi bu yog'iga. Narximiz juda chiroyli yetkazib berish bo'lyapti. Bu har doim narx tinimsiz bir tomonga harakatlanmaydi. Narx misol uchun narx tepaga ko'tarildi, pastga tushadi. Muvozanatlash kerak bo'ladi har doim narx. Tepaga ko'tarilgandan keyin pastga tushgandan keyin tepaga bo'lib, narx bir-birini to'ldirgan holatda yuradi har doim. Hozir ham shunday bo'lyapti. Narximiz pastga tushdi likvidatsiya bilan va uni to'ldiryapti. Narximiz to'ldirdi va endi bu yerdan umumiy trend holatiga o'tadigan bo'lsak, market shift bo'ldi. Bu yerda trend buzildi va bozor pastga qarab sindi. Hozir bu yerda yetkazib berish bo'lyapti. Yetkazib berishdan keyin yana narximiz yana katta ehtimol bilan pastga yurishi kerak. Agar biz nohaq bo'ladigan bo'lsak ham hech nima yo'qotimiz, bu yerda bezubitga oladi. $8 bezubitga qo'yib qo'ydim. Narx ortga qarab, tepaga qarab harakatlanishni boshlab bizni bezubitkamizni oladigan bo'lsa ham biz hech nima yo'qotmaymiz. Naborot $2-3 foydada chiqamiz. Agar mana shu holatda bozor range holatga tushib qolsa, agar katta ehtimol bilan buy side liquidity 15 minutlik ko'rsatgan buy side liquidity'mizni olib turib, undan keyin katta bosim bilan narx pastga tushish ehtimoli yuqori.
Biz hozir agar stop lossimizni olib turib narx tepaga ketadigan bo'lsa, biz bozorda keyin bozor ochilgandan keyingi holatda ikkinchi savdoga kiraman. Hozir baribir unaqa yetishmovchilik bo'ladi. Pre-market bozor oldi bozor bo'lyapti. Hozirgi holat ham yomon emas, lekin tarafkashlikda bu yerda aniq bir tomonini aniqlay olmaysiz, chunki bozor ochilgandan keyin 10-15 minutdan keyin qaysi tomonga tarafkashlik bo'layotganini bilsangiz bo'ladi. O'shandan keyin kattaroq lotlarda savdo kirishingiz ham yaxshiroq bo'ladi. Likvidlik ancha bozorga kiradi. Kichkina hajm masofa oralig'ida ham katta foyda olish imkoniyati bo'ladi o'sha paytda. Narximiz mana shu zonada ozgina nima qilib qoldi, range holatlarga tushyapti. Agar shu yerdan narx qaytadigan bo'lsa, katta ehtimol bilan yana bir marta bu zonaga chiqadi. Agar hozir narximiz pastga yorib o'tmasa, hozir 15 sekundlik o'taman. Ko'rsataman sizga, voliy gap nuqtamiz borligini. Hozir bizda 15 sekundlik time frame. Bu yerda nima bor? Hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana bu zonamiz bizda hozir voliy gap nuqtamiz bo'lyapti. Mana shu zona. Hozir shu yerdan OBS va undan oldingi qarshilik zonasi bo'ldi, lekin yorib o'tdi. Katta ehtimol bilan tepaga qarab ketib qoladigan bo'lsa, bizda buy trend bo'ladigan holat bo'ladi. O'shaning uchun ham men stop lossni yana ham pastroqqa surdim. Mana bu zonaga. Chunki bu yerda voliy gap 15 sekundlik shakldan bo'ldi. Mana ko'ryapmiz, bu yerda rost mana ishlayapti. Hozir narximiz mana tepaga yurishni boshlayapti. Mana orada gaplar qoldi. Menimcha bu narximiz bizda strukturasini buzib oldi va bu yerdan narximiz tepaga ketadi. Demak, bizda bozor ochilgandan keyingi holatni kutamiz. Hozir biz stop loss oladigan bo'lsak ham $70 foydada yopadi. Narx harakati juda chiroyli. Menimcha hozir stop lossimizni oladi katta ehtimol bilan. Chunki narx qaytish istamayapti, katta bosim bilan buy yuryapti. Harakatlanish, biz shortga harakatlanishimiz uchun oxirgi mana bu zonani pastida yopib berish kerak narximiz. U yergacha kelish ehtimoli juda qiyinga o'xshab turibdi. Endi bu yoqni kuzatamiz hozir. o'n 15 minutlik time frame'da doji bo'lib yopildi. Endi bu yoqda bozor holatini ko'ramiz. Umumiy holatda, umumiy tuzilishda trendga, short trendga o'zgarish kutilmoqda katta ehtimol bilan. Menimcha bozor ochilishiga yaqin katta ehtimol bilan tushishi mumkin, yoki bozor ochilgandan keyin katta ehtimol bilan short paysaga tushishi mumkin. Yana ham kattaroq likvidatsiya bilan bozor. Keyingi bilmayman, endi bozor ochilgandan keyingi holatda hozirgi analizim narx ko'rish holatda short pozitsiyaga imkoniyat qidirish bo'lyapti. Ko'rib turibsizlar, voliy gap nuqtamizni hali ham yorib o'tgan yo'q. Bir marta qaytdi, ikkinchi marta ham narx qaytadigan bo'lsa, katta ehtimol bilan narximiz tepaga harakatlanishni boshlaydi. O uchun mana bu zonada hozir yana ham tushiraman stop lossni, mana ko'rib turibmiz. $89 foydaga tushiryapman. Bezubit uradigan holatda $89 foydada yopamiz. Chunki mana bu voliy gapga narximiz keldi, ikkinchi marta sanayapti va bu narximiz tepada yashilda yopildi. Menimcha tepaga harakatlanish boshlandi katta kuch bilan.
Hozir o'zini shu yerda yopadigan bo'lsam, $140, $150 atrofida foydada yopaman. Ozgina kutadigan bo'lsak, bu yog'ini ozgina kuta qolamiz. Bir stop olsa ham $80 foydada chiqamiz. Hali bozor ochilgani yo'q. Pre-market o'zidan yaxshi bizda boshlanish bo'ladi. Mana bu hatto bu holat o'zi ishlamadi. Buni o'chirib tashlayapman. Buni deganim control bizda bu yer vali gap bo'lyapti. Narximiz juda chiroyli qarshilikka uchrayapti. O'zi narx 2-3 martadan qaytdi. O'sha u narx u zonadan menimcha katta ehtimol bilan tepaga yurish ehtimoli bor. Kuzatamiz. Endi past tomonga yursa ham bizga navarot shortga yurishgani katta foyda bo'ladi. Agar bu likvidlik zonamiz hozir yurib pastga buzib o'tib turib, yana ham pastroq yopiladigan bo'lsa, bizda katta uvereniy holatda shortga yurish ehtimoli yana ham oshadi bizda. Narximiz ana juda chiroyli yurdi. Hop, mana narx yana boyaga oxirgi minimum zonalarga kelyapti. Juda chiroyli. Ko'ramiz, bu zonamizni olib tashlagan bo'ladi hozir. Agar narximiz yana ham pastroqda yopiladigan bo'lsa, menimcha 5 minutlik ko'radigan bo'lsak ham juda zo'r narx harakati kandil bo'lyapti. Mana shu 5 minutlik yopilishiga bizda endi ozibdi 5:50 bo'lyapti soat. Mana shu narximiz yana ham pastroqda yopiladigan bo'lsa, narx demak bizga ancha foyda beradi. Yana ham 1 minutlik holatimizda juda go'zal bo'ldi. Mana bu baysadlik deydi, vali gaplarimiz pastga o'tdi уже. Mana shu hozirgi shu 1 minutlik ham pastroqda yopilib bersa, bizda yana ham uvereniy holatda bo'lgan bo'lardik. Short passaga. Chiroyli. Narximiz juda chiroyli yuryapti. Hozir bizni narx qaytgan holatiga ham $100 foydada chiqamiz. O'sha bozor bizga $200 dan oshiq foyda beryapti. Mana men aytgan holat bo'ldi va narx yana ham tushishda davom etyapti. Yana endi bu yerda kutaman. Yana ham ozgina kutamiz. Nima bo'lmasa shunday qilaman 1 minut. $100 foydada bir lotani olaman va bir lotani bezubikni teparoqqa ko'taraman. Shunday qilsam menimcha mantiqliroq bo'ladi. Bozor o'xshamagan holatga, narx qaytgan holatiga bizga $100 foydada qolamiz. Chunki bizda hozir 50% narx o'zi yurib qo'ydi. $200 ga keldi bozor. Umumiy foydamiz $400 atrofida edi men qo'yganim. $400. $478 ekan. Xo'p, mayli. Hozir ham $200 beryapti. $203 beryapti.
Ko'ramiz, hozir buy limit qo'ydim o'sha zonaga. Yetib uradigan bo'lsa $100 foyda beradi bizga hozir. Order filled. $100 emas ekan, $91 foyda berdi. No yaxshi. Umumiy holatda yaxshi. Chunki yana bizda ko'rib turibmiz, $140 atrofida foyda turibmiz. Bu yerda mana yopilmagan pozitsiyalar ko'rib turadi, bu yerda bo'lsa yopilganlar. Narximiz juda ham chiroyli yurish bo'lyapti. Mana ko'rib turibmiz. Bozor pastga qarab katta likvidatsiya bilan yurib o'tdi va nihoyat endi menimcha mana shu pozitsiya likviditni olgandan keyin bozor ochilguncha ozgina nimaga bozorimiz konsolidatsiyaga tushadi. Hozir juda chiroyli. $66 da mana qo'yib pastroqqa tushirib qo'ydim. Yana bizda bozor ochilgunicha bizda hali yana 1,5 soat bor deyarli. Albatta endi bizda normallik qarshilik valiy gap nuqtamizni shakllantirib pastga narx tushishda davom etyapti. Juda chiroyli narx. Bizda rost mana olbisaga nuqtamiz yutib yubordi. Narximiz bu yerda katta ehtimol bilan qaytadi endi. Sell side liquidity, order block. Chunki bu holatdagini oldi. Shuning uchun shuni to'g'rilab qo'yishim kerak. Okay. Mana bu zonadagi valiy gap ham juda chiroyli. Bunaqa juda katta qaytish nima sabab bo'lyapti? Bizda katta time frame'dagi oralig'idagi valiy gapga sababli narximiz muvozanatlash uchun ham narximiz tepaga qarab qaytdi, yana pastga tushishni boshlayapti. Ozgina kutamiz, yana bo'lmasa yopamiz. Asosiy savdoda bozor ochilgandan keyin qilinadi.
Hop, menimcha bozor narximiz o'ziga o'zgardi. Katta ehtimolda trendimiz teparoqqa yurishni boshladi. Hozir bu yerdan narximiz yana qaytadi. Stopni yana pastga tushiraman. Vezuvitk zonasiga agar uradigan bo'lsa ham shu zonadan ursin. Mana shu narx hozir yopiladi. Yopilsa shu zonani o'zida narxni qo'yaman. Shu bilan biz 150-100 dollar atrofida foydada chiqib ketamiz. Foydada yopsak bo'ladi. Okey. Ko'ramiz. Narx juda chiroyli muvozanatladi. Narx hozir bozor endi yana ham pastlash kerak. Endi hozir bir narximiz muvozanatlab oldi. Agar mana bu shama pastroq yopilsa, bozor yana ham trend davom ettiradi. Agar yo'q, bunday bo'lmasa, biz stop loss oladi va undan keyin narximiz tepaga harakatlanishni boshlaydi. Katta ehtimol bilan mana bu zonalarga chiqishi mumkin yana. Men buni kutamiz. Endi bu bizni hozir oladigan bo'lsa ham 90 dollar yana foydani beradi. Yoki-da narximiz yana tushib 261 dollar take profit olish kerak. Menimcha bu hozir biz stop lossimizni oladi. Menimcha pre-market uchun juda yomon savdo bo'lmadi. Yaxshigina narx yurib berdi. Umumiy holatda bozorimiz 300 dollardan oshiq, 300 dollarga yaqin foydaga tushib berdi. Hali ham narximiz mana qoyil stop loss oladi deb kutgandim. Ammo narximiz tushyapti. Tushadigan bo'lsa qo'yamiz. Hop, yaxshi. Mana shu katta bosim bilan yana ham pastroqda yopilish kerak. Hadi pastroqqa tushish endi. Ama meni ovozim boryaptimi yo'q bilmayman, ama qanchalik bordi. Hozir mikrofonimni ko'radigan bo'lsam, mikrofonim o'chib qo'ygan ekan. Qanchalik ovozim yaxshi bordi yo'q, uni men bilmayman. Tekshirib ko'rishim kerak. Hali video tugatgandan keyin, savdo yapgandan keyin bir tekshirib ko'raman. Hozir qanday bo'lyapti uni bilmayman. Narximiz juda chiroyli qaytish qildi. Hozir mana bu shaman pastda yopiladigan bo'lsa, yana ham katta ehtimol bilan oxirgi minimumni yangilaydi. Yana ham kutamiz. Hop, yaxshi. Narximiz pastroqda yopildi. Endi keyingi holatni ko'ramiz. Mana bu shama yana ham pastroqda yopiladigan bo'lsa, narx yana ham tushish kerak bo'ladi pastga qarab. Hop, juda chiroyli harakatlanyapti. Umumiy hozirda bir lotni o'ziga 150 dollar foyda beryapti. Juda yaxshi yurish bo'ldi mana. Biz ochgan zonamiz mana bu yerda turibdi. Ko'radigan bo'lsak, narximiz deyarli 70% yurib bo'ldi. Deyarli emas, aniq 70%. Bu yoq 80, 90, 100. Deyarli hech qancha qolmadi mana. Hop, yaxshi. Yana 2 minutdan keyin 5 minutli sham yopilishi kerak. Ungacha narximiz oxirgi minimum zonadan pastroq yopilib bersa,
Yani ham biz take profit olishga yana ham katta ish bering deb bo'lgan bo'lardik. Hozir ham yomon emas. Kutamiz. Narx harakati juda chiroyli yuryapti. Narximiz 5 minutga juda ham chiroyli yopildi. Oslarga ko'rsataman. Mana ko'rib turganimizdek, men o'zi asosan ikkita ekranda katta monitorda savdo qilaman. Bu yerda hammaga qulay bo'lish uchun bir laptopda o'zimda ekranida video skrin qilib olyapman. Mana narximiz juda chiroyli yopildi, ana fikslar bilan. Katta ehtimol bilan bozor mana bu zonalarga yana ham tushishi kerak. Hop, hozir yana 1 minutgacha qaytamiz. Ko'rib turganimizdek, narximiz juda ham chiroyli harakatlanyapti. Ovozim qanchalik yaxshi boryapti yo bilmayman, mikrofon ochib qo'ygan ekanman. Amerikada soat 8 bo'ldi. Yana ham likvidlik kirish boshlanadi soat 8:30da. Biz soat bo'yicha 6:30da pre-marketda, asosiy pre-market ochilish boshlanadi. Hozir ham pre-market bo'ladi, lekin yana yarim soatdan keyin yana ham bozorga likvidatsiya kiradi, kattaroq likvidatsiya kiradi. Narx harakat undan ham hozirgiga nisbatan ham yana ham tezlashadi. Bizda hozir juda narx chiroyli yuryapti. $160 atrofida foydada turibmiz. Yana ozgincha qolyapti biz take profit olishimizga. Narx qaytadigan bo'lsa ham biz hech narsa yo'qotamiz. $50 chiqgan qolayotgan bo'ladi xolos, chunki bizda hozirgi holatda $150 atrofidan qaytdi. Bizni stop lossimiz $100 foydada turibdi hozir.
Mana ko'rib turganimizdek juda ham chiroyli qaytish bo'ldi. Hozir mana bu 1 minutlik shamimiz pastroqda yopilib beradigan bo'lsa, katta likvidlik bilan narximiz, take profitimizni olish ehtimoli bor. Ko'ramiz. Juda ham chiroyli yurish bo'lyapti. Hop, mana bu zonadan endi men stop lossni yana ozgina pasaytirmoqchiman. Mana bu oxirgi narx aytgan zonagacha. Mana shu zona. Judayam chiroyli tushish bo'ldi. Mana bu 1 minutlik ham pastroqda shunga o'xshab yopiladigan bo'lsa, bozorimiz bizni take profitni olishga hech qancha qolmaydi. Hop, ko'rib turibmiz, narximiz katta likvidatsiya bilan o'zi yopildi, stop lossimizni oladi. Bo'ldi, bozorda mana shu bozor ochilguncha boshqa savdo qilinmaydi. Order filled. O'zi narximiz o'zgarish boshlandi Binance. Hammaga rahmat. Endi bozor ochilgandan keyingi savdolarda alohida video qilib qo'yaman.